o'zbekistonda ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar masalasi shaxsan davlat rahbarining e'tiboridagi masaladir prezident ko'p bora mehribonlik uylarida tarbiya olayotgan bolalarga yaratilgan sharoitlar bilan o'zi borib tanishgan bo'lib shunday tashriflardan biri yigirma sakkizinchi iyul kuni toshkent shahridagi yigirma birinchi mehribonlik uyiga bo'lgan edi o'shanda prezidentimiz quyidagi so'zlarni aytgan edi bugun kelishimizdan maqsad sizlar bilan ko'rishib sizlarning timsolingizda barcha tarbiyalanuvchilar uchun sharoitlarni bundanda yaxshilash iloji boricha oiladagidek muhit tarbiya tashkil qilish hamma bilan teng bo'lib ta'lim tarbiya olishingiz oliygohlarda o'qib kasb egallashingiz uy va ish bilan ta'minlanib hayotda munosib o'rin topishingiz uchun imkoniyatlar yaratamiz shuni bilinglarki sizlarning ota onangiz vataningiz bor davlat sizlarni hech qachon e'tiborsiz qoldirmaydi endilikda yo'nalishdagi harakatlarni ishchil amalga oshirish maqsadida yangi tizim yaratilib bu tizimning asoslari yetim bolalar va ota ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni davlat tomonidan qo'llab quvvatlashning yangi tizimini joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorida o'z aksini topgan prezident qarorida nazarda tutilgan ayrim juda muhim nuqtalar quyidagilardir mehribonlik uylari bolalar shaharchalari oilaviy bolalar uylari va bolalar uylari milliy gvardiyaga biriktirilmoqda milliy gvardiya tarkibida tarbiya muassasalari faoliyatini tashkil etishga mas'ul bo'lgan milliy gvardiya qo'mondonining o'rinbosari lavozimi va jamoat xavfsizligi universitetida yoshlar bilan ijtimoiy ishlash kafedrasi tashkil etilmoqda milliy gvardiyaning harbiy xizmatchilari tarkibidan oilaviy bolalar uylari bolalar uylariga hamda vasiylikka olingan bolalarga biriktiriladi yetim bolalar va ota ona mog'idan mahrum bo'lgan bolalarning ta'lim va tarbiya jarayonlari va bo'sh vaqtlarini samarali tashkil etish bo'yicha quyidagilar belgilanmoqda hududiy hokimliklar tarbiya muassasalarini sport anjomlari yigirmatadan kompyuter avtobuslar va boshqa jihozlar bilan ta'minlaydi mahalliy byudjetlar hisobidan o'n uch butun o'ndan to'rt milliard so'm ajratiladi mehribonlik uylari va bolalar shaharchalariga oliy ta'lim muassasalari bolalar va o'smirlar sport maktablari biriktiriladi oliy majlis senatiga tarbiya muassasalaridagi bolalar muammolarini o'rganish hamda hal etish bo'yicha mehr daftari tizimini hayotga tadbiq etish vazifasi yuklatilmoqda bunda ikki ming yigirma birinchi yil birinchi noyabrdan mehr daftariga kiritilgan yetim bolalar va ota ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni qo'llab quvvatlash jamg'armalari tashkil etiladi shuningdek prezidentning qaroriga muvofiq yetim bolalarga uy joy ajratishning quyidagilarni ham nazarda tutuvchi yangi tizimi joriy etilmoqda uy joyga muhtoj va o'n sakkiz yoshga to'lgan yetim bola uchun bir xonali ular o'rtasida tuzilgan oila uchun ikki xonali uy joy ajratiladi ta'kidlash lozim uy joy yetim bolaning xohishiga ko'ra uning qarindoshlari yashaydigan yoki boshqa hududda yangi qurilgan ko'p kvartirali uylardan nogironligi bo'lgan yetim bolalarga esa birinchi qavatdan onlayn navbat asosida ajratiladi yetim bolalarga uy joylar mulkka egalik qilish huquqi bilan biroq bola o'ttiz yoshga to'lgunicha uni sotish garovga qo'yish ijaraga berish oila a'zosi bo'lmagan shaxslarni ro'yxatga qo'yish huquqisiz beriladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi dekabrga qadar yetti yuz ellik yetti nafar yetim bolalarga uy joy ajratish bo'yicha maqsadli parametr tasdiqlanmoqda bundan tashqari yetim bolalarning ta'lim olishini rag'batlantirish maqsadida quyidagi chora tadbirlar belgilanmoqda tarbiya muassasalaridagi bolalarga nodavlat ta'lim tashkiloti o'quv kurslarida o'qish xarajati uchun yiliga to'rt butun o'ndan to'qqiz million so'mdan kompensatsiya to'lanadi bolalar mahallalari va oilaviy bolalar uylari tarbiyalanuvchilari shuningdek vasiylikka olingan yigirma besh yoshdan oshmagan yetim bolalar mehribonlik uyi va bolalar shaharchasi bitiruvchilari uchun ajratilgan qo'shimcha kvotadan foydalanadi yangi tizim bo'yicha kvotadan foydalanish huquqiga ega bo'lgan yetimlar soni o'n bir barabarga besh yuz oltmish uch nafardan olti butun o'ndan ikki ming nafargacha oshishi kutilmoqda yetim bolalar uchun talabalarni rag'batlantirish jamg'armasi hisobidan ellik foizga oshirilgan miqdorda ya'ni amaldagi to'rt yuz yetmish ming so'mdan yetti yuz besh ming so'm miqdoridagi stipendiya to'lanadi shu bilan birga prezident qarorida yana ko'plab yangiliklar ko'zda tutilgan mazkur qaror sohani to'liq qamrab olgani e'tiborli bo'lib uning amalga oshishi ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarni qo'llab quvvatlashni mutlaqo yangi darajaga olib chiqadi